Mana endi запчасть оптом ini izlayotganlarga, arzon olaman deyotganlarga mana Xitoydan kirib keldi. Мотопила ni butun nimasidan tortib, mayda eng kichik boltidan tortib katta ehtiyot qismlarigacha bor. Заводной, gilza поршень, глушитель, benzin бачок, hamma joyi kelgan, включатель hamma joyi kelgan. Косилка ga o'tayotgan bo'lsa, косилка ni насадка laridan tortib uchidagi kallagi, dastak ushagicha, ikkala o'ng chap dastak hammasi kelgan. Gilza поршень lari, silindri, uni ham глушитель, hamma yog'i kelgan, задний laridan tortib. Mana endi оптом ga so'ragan, arzon olmoqchi bo'lganlarga chiqaverasizlar. Ayniqsa usta akalarga, hamma joyi bor usta akalarga taalluqli bo'lsa agar, gilza поршень dan tortib haligi valgacha kelgan, val шатун larigacha bor. Aloqaga quyidagi raqamlarga chiqaverasizlar, telefonlashamiz va sizlarga o'shalarni hammasini o'sha оптом narxda qilib beramiz. Masalan, мотопила ngizda bir ehtiyot qismi buzilib qoldi yoki заводной, yoki uni ichkaridagi muftasi, yoki silindr, yoki поршень, hamma detali, мотопила degan narsani butun vujudi barkamoli запчасть i bor bizda. Mana ko'rganlaring, mana shu videoda ko'rgan nimalaring hammasi bor, hamma detali bor. Косилка ni haligi tagidagi benzin бачок ni задний gigacha bor, benzin бачок ni o'zi bor, глушители bor, hamma joyi bor, свеча larigacha bor, hammasidan mingta mingta kelgan. Aloqaga chiqib, biz bilan bog'laninglar, hammasini yetkazib beramiz.